Assalomu alaykum, qadrli matematika o'rganuvchilarim. Paradise Online platformasida navbatdagi matematika darsimizni boshlayapmiz. Ushbu darsimizda bir xatlar va ko'p xatlar mavzusini o'rganib chiqamiz. Demak, boshladik. Dastlab bir xatlardan boshlayapmiz. Bir xat bu nima? Harfi o'zgaruvchilar, sonlar yoki ularning natural ko'rsatkichli darajalari ko'paytmasdan hosil bo'lgan ifoda bir xat deyiladi. Qaytaraman. Harfi o'zgaruvchilar, sonlar yoki ularning natural ko'rsatkichli darajalari ko'paytmasdan hosil bo'lgan ifoda bir xat deyiladi. Bir xat bitta sondan iborat bo'lishi ham mumkin. Harfi o'zgaruvchidan iborat bo'lishi ham mumkin. Son va harfi o'zgaruvchining ko'paytmasdan iborat bo'lishi ham mumkin. Son va harfi o'zgaruvchining natural ko'rsatkichli darajalari ko'paytmasdan tashkil topgan bo'lishi ham mumkin. Agar sizga ushbu ko'rinishdagi ifodalar berilib, ular bir xat bo'ladimi deyilsa, ta'rifga qaytamiz. Bir xat deb harfi o'zgaruvchilar, sonlar yoki ularning natural ko'rsatkichli darajalari ko'paytmasdan hosil bo'lgan ifodaga aytiladi. Dastlabki ifodamizda ko'paytma emas, bo'linma bo'lyapti. Demak, bu ifodamizni biz bir xat deya olmaymiz. Bizda ta'rifda harfi o'zgaruvchilar, sonlar yoki ularning natural ko'rsatkichli darajalari ko'paytmasdan hosil bo'lgan ifoda bir xat deyilgan. Lekin bu ifodamizda harfi o'zgaruvchining darajasida natural son emas, butun son ishtirok etyapti. Ya'ni -3 kelyapti. -3 natural emas. Demak, keyingi ifodamizni ham biz bir xat deya olmas ekanmiz. Bir xatdagi o'zgaruvchilarni yozish uchun lotin alfbosining kichik harflaridan foydalanamiz. Agar bir xatda sonni ko'paytuvchi birinchi o'rinda, harfi o'zgaruvchi alfbo tartibida daraja ko'rsatkichi orqali bir martadan yozilgan bo'lsa, ya'ni bir harf bir necha joyda boshqa uchramasa, uni standart shakldagi bir xat deyishimiz mumkin. Masalan, berilgan bir xatimiz standart ko'rinishda. Yana misol keltiraylik. Ushbu bir xatimiz ham standart ko'rinishda, sababi bitta harf boshqa joyda uchramagan. Standart shakldagi bir xatning son ko'paytuvchisi bir xatning koeffitsienti deyiladi. Masalan, 4.2 ko'paytirilgan a ning kvadrati ko'paytirilgan b bir xat berilsin. Ushbu bir xatda koeffitsient 4.2 ga teng. Ya'ni standart shakldagi bir xatning son ko'paytuvchisi 4.2 ga teng bo'lyapti. A kvadrat b c. Ushbu standart ko'rinishdagi bir xatimizning son ko'paytuvchisi mavjud emas. Uning koeffitsientini 1 deb olamiz. Sababi har qanday ifodani 1 ga ko'paytirganimizda u ifodaning o'ziga teng bo'ladi. Demak, ushbu bir xatimizning koeffitsienti 1 ga teng ekan. Faqat koeffitsienti bilan farq qiluvchi bir xatlar yoki aynan bir xil ko'rinishdagi bir xatlarga o'xshash bir xatlar deymiz. Masalan, 5ab va 7ab. Faqat koeffitsienti bilan farq qilyapti. Bular o'xshash bir xat deyiladi. Yana misol 2a ning kubi 9a ning kubi. Faqat koeffitsientlari bilan farq qilyapti. Masalan, 3x kvadrat y va 8x y kvadrat. Ushbu bir xatlarni biz o'xshash bir xatlar deya olmaymiz. Sababi dastlabki bir xatimizda x o'zgaruvchining darajasida 2 kelyapti. Keyingi bir xatimizda x o'zgaruvchining darajasida 1. Ikkalasi bir-biriga o'xshamayapti, ya'ni harfi o'zgaruvchilar darajalari aynan bir xil emas. Shuning uchun biz ularni o'xshash bir xatlar deya olmas ekanmiz. Bir xatdagi barcha harfi o'zgaruvchilar darajalari ko'rsatkichlari yig'indisi bir xatning darajasi deyiladi. Qaytaraman. Bir xatdagi barcha harfi o'zgaruvchilar daraja ko'rsatkichlari yig'indisi bir xatning darajasi deyiladi. Masalan, 6 ning kubi ko'paytirilgan a kvadrat b ning kubi ko'paytirilgan c ning 4-chisi. Ushbu bir xatimizning darajasini aniqlashimiz kerak. Ta'rifni eslaymiz. Bir xatdagi barcha harfi o'zgaruvchilar daraja ko'rsatkichlari yig'indisiga bir xat darajasi deyiladi. Bizda oldidagi koeffitsient aytilmagan. Demak, faqat harfi o'zgaruvchilarning daraja ko'rsatkichlarini qo'shamiz. A darajasida 2 kelyapti, 2+, B darajasida 3, C darajasida esa 4. Bularning yig'indisi 9 ga teng bo'ladi. Demak, berilgan bir xatimiz 9-darajali bir xat ekan. Biz aytib o'tdik,
sonning o'zi ham bir xat bo'lishi mumkin. Agar sonning o'zi bir xat bo'lsa, uning darajasi nechchi bo'ladi deysiz mumkin. Sonning o'zi bir xat bo'ladigan bo'lsa, uning darajasi 0 deb olamiz. Ya'ni 0-chi darajali bir xat. Chunki biz sonning o'zini, masalan, 4 ni 4 ko'paytirilgan a darajasidan 0 deb yozishimiz mumkin. A ning 0-chi darajasi 1 ga teng bo'ladi. 4 ni 1 ga ko'paytirganimizda 4 ning o'ziga teng bo'ladi. Biz 4 ning o'zini ushbu ko'rinishda ifodalashimiz mumkinligi sabab uni biz 0-chi darajali bir xat deb olar ekanmiz. Ko'p xatlar mavzusiga yetib keldik. Ko'p xat deb nimaga aytiladi? Bir nechta bir xatlarning algebraik yig'indisiga ko'p xat deyiladi. Qaytaraman. Bir nechta bir xatlarning algebraik yig'indisiga ko'p xat deyiladi. 3x kvadrat plus 2y. Ikkita bir xatning yig'indisidan iborat bo'ladi. Ko'p xat. Keyingi ifodamiz 3ta bir xatning yig'indisidan iborat bo'lyapti. Bu ham ko'p xat. 3-chi ifodamiz ham albatta ko'p xat. Savol tug'ilish tabiiy. Biz yig'indisi bo'lishi kerak dedik, lekin bu yig'indi emas, ayirma bo'lyapti-ku. Bu ham ko'p xat bo'ladimi deilsa, albatta bo'ladi. Sababi 5a ning kubi minus b ning 4-sini biz 5a ning kubi plus minus b ning 4-sini ko'rinishda yozishimiz mumkin. Bu ham algebraik yig'indi. Agar sizdan ushbu ko'p xatni tashkil qilgan xatlar qaysilar deyilsa, 5a ning kubi va minus b ning 4-sini deb javob berasiz. Agar ko'p xatning har bir xadi standart shaklda bo'lib, ko'p xatda o'xshash xatlar uchramasa, biz uni standart shakldagi ko'p xat deyishimiz mumkin. Masalan, 3x ning kubi plus 7x kvadrat plus 4 A ning kvadrati ko'paytirilgan b plus b ning kubi plus c ning kvadrati. Ko'p xatdagi bir xatlar darajalarining eng kattasiga ko'p xatning darajasi deyiladi. Qaytaraman. Ko'p xatdagi bir xatlar darajalarining eng kattasi ko'p xatning darajasi deyiladi. Masalan, bitta ko'p xatni misol qilib olaylik. Berilgan ko'p xatning darajasini aniqlashimiz kerak. Biz aytib o'tdik, ko'p xatdagi bir xatlar darajalarining eng kattasi ko'p xatning darajasi deyiladi. Ko'p xatni tashkil qilgan bir xat darajalarini aniqlaymiz. Dastlabki bir xatimiz darajasi o'zgaruvchining darajalari yig'indisiga teng. 4 ga 2 ni qo'shyapmiz. 6. Demak, dastlabki bir xatimiz 6-chi darajali bir xat ekan. Keyingi bir xatimiz x o'zgaruvchining darajasida 1, y o'zgaruvchining darajasida esa 3. Bu bir xatimizning darajasi 4 ga teng ekan. Keyingi bir xatimiz darajasi esa 5 ga teng. Ko'p xatni tashkil qilgan bir xatlar darajalarining eng kattasi ko'p xatning darajasi deyiladi. Demak, eng katta bir xat darajasi 6 ga teng, berilgan ko'p xatning darajasi ham 6 ga teng bo'lar ekan. Yana misol keltiraylik. Berilgan ko'p xatning darajasini aniqlashimiz kerak. Dastlabki bir xatimizning darajasi harfiy o'zgaruvchilarning darajalari yig'indisiga teng, 4, 3 va 7 ning yig'indisi 14 ga teng bo'ladi. Keyingi bir xatning darajasi harfiy o'zgaruvchi darajalari yig'indisi 1, 5 va 2 ning yig'indisi 8 ga teng. Demak, ko'p xatni tashkil qilgan bir xatlardan katta darajalisi 14-chi darajali ekan. Demak, berilgan ko'p xatning darajasi ham 14 ga teng bo'lar ekan. Ko'p xatni bir xatga ko'paytirishni o'rganamiz. Ko'p xatni bir xatga ko'paytirish uchun ko'p xatning har bir xadini berilgan bir xatga ko'paytiramiz. Hosil bo'lgan ko'paytmalarni qo'shamiz. Masalan, 3a bir xat, qavs ichidagi ifodamiz esa ko'p xat. Ko'p xatni bir xatga ko'paytiramiz. Aytib o'tdik, ko'p xatdagi har bir xadni berilgan bir xatga ko'paytiramiz, hosil bo'lgan ko'paytmalarni qo'shamiz. 3a ni a ning 4-chisiga ko'paytirsak, 3a ning 5-chisi plus 3a ni 2a ning kubiga ko'paytirsak, 6a ning 4-chisi plus 3a ni 1 ga ko'paytirsak, 3a ning o'ziga teng bo'ladi. Demak, berilgan bir xat va ko'p xatning ko'paytmasi ushbu ko'rinishdagi ifodaga teng bo'lar ekan. Ko'p xatni bir xatga bo'lish uchun ko'p xatning har bir xadini berilgan bir xatga bo'lamiz va hosil bo'lgan bo'linmalarni qo'shamiz. Ko'p xatni tashkil qilgan bir xatlar 20x ning 4-chisi plus 12x ning kubi plus 4x kvadrat. Bir xat esa 4x kvadratga teng bo'lyapti. Ko'p xatni tashkil qilgan har bir xatni berilgan bir xatga bo'lar ekanmiz. 20x ning 4-chisi bo'lingan 4x kvadrat plus 12x ning kubi bo'lingan
4x kvadrat plus 4x kvadrat bo'lingan 4x kvadrat. Dastlabki bo'linmamiz 5x kvadratga teng bo'ladi. Keyingi bo'linmamiz 3x ga teng bo'ladi. Keyingi bo'linmamiz esa 1 ga teng bo'ladi. Demak, berilgan ko'p xatni 4x kvadratga bo'lganimizda 5x kvadrat plus 3x plus 1 ko'rinishidagi ko'p xat hosil bo'lar ekan. Ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirishni o'rganamiz. Ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirish uchun birinchi ko'p xatning har bir xadini ikkinchi ko'p xatning har bir xadiga ko'paytiramiz va hosil bo'lgan ko'paytmalarni qo'shamiz. Masalan, berilgan ikkita ko'p xatni ko'paytirishimiz kerak. Bunda dastlabki ko'p xatning har bir xadini keyingi ko'p xatning har bir xadiga ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni 3x ko'paytirilgan 2x plus 3x ko'paytirilgan 5, 2 ko'paytirilgan 2x plus 2 ko'paytirilgan 5. 3x ni 2x ga ko'paytiryapmiz. 6x kvadrat. 3x ni 5 ga ko'paytirsak 15x, 2 ni 2x ga ko'paytirsak 4x, 15x ga 4x ni qo'shadigan bo'lsak 19x hosil bo'ladi. 2 ga 5 ni ko'paytiryapmiz. 10. Demak, berilgan ko'p xatlarning ko'paytmasi ushbu ko'rinishdagi ifodaga teng bo'lar ekan. Ko'p xatni ko'p xatga burchak usulida ham bo'lishimiz mumkin. X ning kubi plus 9x kvadrat plus 9x plus 1 ko'p xatimizni x plus 1 ko'p xatga bo'lishimiz kerak. Bo'linuvchi ko'p xatimizning dastlabki xadi x ning kubi. Bo'luvchimizning esa dastlabki xadi esa x bo'lyapti. Bo'linuvchining dastlabki xadini yo'qotishimiz uchun biz bo'luvchiga x ning kvadratini ko'paytiramiz. X ning kvadratini x ga ko'paytirsak, x ning kubi x ning kvadratini 1 ga ko'paytirsak x kvadrat. Ayiryapmiz. X ning kublari ayrilib ketadi. 9x kvadratdan x kvadratni ayirsak 8x kvadrat hosil bo'ladi. 9x ni pastga tushiryapmiz. Endi 8x kvadrat hosil bo'ldi. 8x kvadrat hosil qilishimiz uchun bo'luvchi ko'p xatimizning dastlabki xadiga 8x ni ko'paytirishimiz kerak. 8x ni x ga ko'paytiryapmiz. 8x kvadrat. 8x ni 1 ga ko'paytiryapmiz. 8x ning o'zi. 8x kvadratlar ayrilib ketdi. 9x dan 8x ni ayirsak, x ning o'zi qoladi. Yuqoridagi 1 ni tushiryapmiz. X plus 1. Berilgan ko'p xatimiz bo'luvchi ko'p xatning aynan o'zi, demak, uni 1 ga ko'paytiramiz. 1 ga x ni ko'paytirsak, x ning o'zi, 1 ga 1 ni ko'paytirsak, 1. X plus 1 dan x plus 1 ni ayirsak, 0 bo'ladi. Bo'lish yakunlandi. Demak, berilgan ko'p xatlarning bo'linmasi ushbu ko'rinishdagi ko'p xatga teng bo'lar ekan. Misollar yordamida mavzuni mustahkamlashga harakat qilamiz. Dastlabki misolimiz. Berilgan ifodani soddalashtirishimiz kerak. Qavslarni ochyapmiz. A ni B ga ko'paytiryapmiz, plus A ni C ga ko'paytiryapmiz, A ni minus BC ga ko'paytiryapmiz. BC minus AB plus ABC C ni B ga ko'paytirsak, BC C ni minus A ga ko'paytirsak, minus AC. ABlar ayrilib ketyapti, AClar ham ayriladi. Minus ABC bilan plus ABC ayrilib ketdi. Minus BC va plus BC ikkalasi qarama-qarshi ifodalar, ular ham ayrilib ketadi. Demak, berilgan ifodalarni soddalashtirganimizda natijamiz 0 ga teng bo'lar ekan. Keyingi misolimizga e'tiborimizni qaratyapmiz. Ko'p xat x ning kubi plus 2x minus 5 ko'rinishda. Px ko'p xat ushbu ko'rinishda berilgan bo'lsa, p 2 ning qiymatini toping deyilyapti. Diqqat qilamiz. Px ko'p xatning o'zgaruvchisi x. Endi o'zgaruvchining o'rniga 2 ni qo'yib hisoblashimiz kerak ekan. X ning o'rniga 2 ni qo'ysak, 2 ning kubi plus 2 ko'paytirilgan 2 minus 5. 2 ning kubi 8 ga teng bo'ladi. 2 ni 2 ga ko'paytiramiz. 4 minus 5. Natijamiz 7 ga teng. Demak, P2 ning qiymati 7 ga teng bo'lar ekan. Ko'p xatga doir boshqa xossalarini keyingi mavzumizda o'rganib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.